Tavba qildim, shu qizni vечно axtarib yuraman. Qayerda yuribdi ekan, a? Voy, Malika. Malika, qayerda yuribsiz? Ertalabdan beri sizni axtarib yotibman. Voy Shahnoza, sizdan qochib qutulolmayman a. Mashinam sug'urtasiga kelib qolgan ekan, sug'urta qildigan keluvdim. Ashaqdan mashaqa kelsa, Farg'onada yo'q ekanmi? Yo'q ekanda Shahnoz, bitta mashina sug'urta qildirsangiz, xohlagan чехол ingizni, xohlagan zaryadingizni yoki bo'lmasa telefonga стекло qo'ydirib olsangiz ham bo'ladi. Agar ikkita mashinani sug'urta qildiradigan bo'lsangiz, mana shu ko'rib turgan naushnikingizni bonusga qo'shib berishar ekan. Do'stlar, bundan tashqari bu joyga kelib shunaqangi taklifnomalardan agar 50 ta chiqaradigan bo'lsangiz, yana 10 tasi bonus sifatida qo'shib berilar ekan. Ushbu aksiyamiz Galosh qizlar hamda Ziyo.com obunachilari uchun amal qiladi. Aytgancha Shahnoz, hozir aytib o'tgan bonuslarni ham mashinasini dagdas qildirgan mijozlarimiz uchun ham amal qiladi. Manzilimiz Kirgili Дружба dan o'tib, 23 maktabga yetmasdan kompyuter xizmatlari joylashgan. Aytgancha aka, bu aksiyangiz qachongacha amal qiladi? Aksiyamiz aprel may oyi, agar obuna bo'lgan bo'lsa, bizga obuna bo'lishgan bo'lsa, yil davomida.